uzunluğu 21 metre. Yine 5 metre. Şu bir yer 14'ten ibaret. Bana ilk planen 2015 yılında bunun içinden tutraklarını çıkarttım. 2016 yılında ekim makul deyip durup, çünkü bir yıllık nabdan aktifliyim. Bir tanesi de böyle 20-30 da olsa, bir tanesi de 5 de 10 da. Yani kuruluşunda kredit olmadan. Asılı bir yılda bir mertte verildi. Çünkü biz 500 milyon geçe daroma koyamadık. Bir yarım bin dolar, 2000 dolar kim kereye geken deyip. Hurmatli Bekblogus kanalining hurmatli obunachilari va YouTube ijtimoiy tarmog'ida Bekblogus kanalini kuzatib boruvchi hurmatli tomoshabinlar, bugungi sizlarga yetkazmoqchi, ya'ni biznes turlarining eng zo'rlarini, abzorlarini qilib bermoqchimiz. Ya'ni bu biznesimiz Tbilisi biznesi hisoblanadi. Bu biznesni siz o'z uyingizda bemalol qilishingiz va o'zingiz foyda olishingiz va daromad qilishingiz va o'z oilangizga foyda keltirishingiz mumkin. Bugungi biznesimiz ya'ni Tbilisida limon yetishtirish bo'ladi. Bu uchun bizga shu Tbilisani qurib, o'z oilasiga foyda keltiradigan insonimiz bilan suhbatni amalga oshiramiz va sizlarning savollaringizga to'g'ridan-to'g'ri shu kishi bilan javob olamiz. Hurmatli obunachilar, ushbu Tbilisimiz orqali ko'p daromad qiladigan Tbilisimizning egasi va dehqonimiz bilan suhbatlashamiz. Bu kishini uy xonadonida manchinga o'xshash Tbilisda yaratilgan va o'z ya'ni daromad qilib bormoqda va ushbu kishidan to'g'richa obzorlarni so'rab olamiz. Qani bo'lmasam, ushbu Tbilisimizni sotig'ini va metr eni uzunligini aytib bersangiz. Tbilisimizning uzunligi 21 metr. Eni 5 metr. Shu 1.5 sotiklar atrofida-da. 1.5. Biz 1.5 sotiqdan iborat bo'lgan ushbu joyda limon yetishtirilayapti ekan. Ushbu limonlarimizni tupi nechta tupdan iborat? Limonlarimizni tupi 14 tupdan iborat. Mana 2-3 yildan beri yaxshi hosil olyapmiz. Mana shu limonlarimizni sotib xaridorlarimizga topshirib turibmiz. Qolgan mablag'imizni oilamizga ishlatib, juda yaxshi foyda qilyapmiz. Ushbu limonlarni necha yillik, ya'ni qachon ekkansiz va hozirda shu hafta. Rahmat. Xo'sh, bu Tbilisimizning qurilishi o'zi 2015 yilda boshlangan. 2015 yilda buni ichidan tuproqlarni chiqarishni boshladik. Undan keyin mana bu devorlarni qurdik, ustini yopdik, hammasi bo'lib shu 2016 yilda bu Tbilisimizga limonlarimiz tuplari ekilgan. 2016 yilda ekilgan. 2016 yilda ekildi. Biz o'sha navlarini biz yosh navlardan olib kelib ekdik. Birdaniga masalan 3 yillik, 4 yilliklari bor edi. O'shalardan olib kelib eksagan bo'laydi. Bizga o'sha yosh navlari ma'qul deb turib, o'sha 1 yillik navdan olib kelib ekdik. Orada 2 yil o'tgandan keyin bizning limonlarimiz hosilga kirdi. Bitta-bitta hosilga kirdi. Masalan, bir tupda masalan bittasida bir 20-30 ta bo'lsa, bittasi 5 ta 10 ta. Yana boshqasi shunday birida ko'p, birida kam bo'lib, asosan limonlarimiz yil o'tgan sayin hosili ko'payib boraverdi. Biz ishlovni shu boyagi tartib asosida ishlovlarni berib bordik. Boyagi o'g'itlarni vaqtida berib bordik. Shuning uchun Xudoga shukr, mana Tbilisimizni hozir hosillari yaxshi. Mana shu buyildan to'liq Tbilisimiz hosilga kirdi. Nasib bo'lsa, Xudo xolasa, mana noyabr, dekabr oylarida bu limonlarimiz pishadi. O'shanda qancha hosil olishimiz mana shu yil aniq bo'ladi. Bekblogs kanalining tomoshabinlariga ham qiziq, ushbu Tbilisini qurilishi uchun qancha mablag'ingiz ketgan va kimni mablag'i yo kredit asosida olib qurganmisiz, shu haqda ma'lumot bersangiz. Yo'q, biz bu Tbilisini qurilishida kredit olmaganmiz. O'zimiz yonimizdan qildik. O'sha paytlar yaxshi ishlab, daromadimiz yaxshi bo'lib turgan vaqtlar edi. Daromadni oldikda biz mana nima, armaturalar, turbalar, mana bu turgan stoykalarni hammasini o'zimiz yonimizdan sotib oldik. Keyin o'sha bir tushunadigan, bu mana shu ishlarni qilib yurgan bir ukamiz bor, Hamroqil degan, shu ukamiz asosida buni biz tikladik. 2016 yilda bu narsa 2015 yilda oxirlari edi. 2016 yilda boshlarida bularni tiklab oldik.
Mana o'shandan beri hozir Tbilisimiz yaxshi sharoiti. Mana bu suvlarni ham vaqtida berib turibmiz. O'g'itlari ham hammasi vaqtida joyma-joy qilib. Endi bu limon daraxtlarimiz bir yilda necha marta hosil beradi? Shu haqda endi limonni parvarish qilinishi qanday bo'ladi? Siz daromadingizni yiliga necha marta olasiz? Shu haqda tomoshabinlarimizga aytib bersangiz. Rahmat. Bu limonlarimizni hosili bir yilda bir marta beriladi. Chunki biz masalan limonni har xil navlari borligini ham keyin bildik. Agar biz oldinroq bilganimizda masalan bir yilda 2 marta hosil beradigan navlari ham bor ekan. Biz o'sha narsalarni bilmaganmiz. Shuning uchun o'sha bir yilda hozir bizga ekkan mana bu tuplarimiz, limon tuplarimiz bir yilda bir marta hosil beradi. Bir yilga masalan o'rta hisobda masalan o'tgan yillari o'rta hisobda 4 million 500 milliongacha daromad olganmiz. Endi xudo xolasa mana bu yilgi hosilimizni mana dekabr oyi, yanvar oylarida hosilimizni yig'ib olganimizdan keyin ya aniq bo'ladi. Boshqa fasllarda ham siz limon daraxtlarining tagida boshqacha misol uchun pomidor yoki xaridorlarga misol uchun narsalar boshqa mahsulotlar ekib chiqarishingiz ham mumkin. Shu vaqtda biz borku mana bu limonni yangi ekkan vaqtlarimizda buni ichiga pomidor bodring ham ekdik. Undan ham foydalandik. Undan keyin mevalarimiz daraxt tuplari kattaygan sari biz keyin boyagi nimalar soyada qolib ketdi. Shuning uchun keyin pomidor ekmadik, pomidor soyada qolgandan keyin bo'lmay qoldi. Bodring egadigan bo'ldi. Bodring ham yaxshi bo'ldi. Endi undan oldin mana bu yerlarga ko'kat ekaydik. Ko'katlarni ekdik, u yoqqa, bu yoqqa. Har tomonga ko'katlarni ekdik, qulupnaylar ekdik. Mana shu narsalardan biz foyda qildik. Ko'p muxlislarimiz savollari bor. Biznes boshlash uchun 1.5 ming dollar, 2 ming dollar pul kerak ekan deb. Kam daromad bilan ham shuni bitirsa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Buni bitirish uchun boyagiday kam daromad qilsangiz ham bitkizsa bo'ladi. Faqat tez bitkizmaysiz. Asta sekinlik bilan bitkizsa bo'ladi. Hozir shunaqangi sharoitlar bor. Iloji boricha agar shu harakat qilsangiz, shuni masalan qurmoqchi bo'lib haqiqatdan chin dildan niyat qilgan bo'lsangiz, harakat qilsangiz, harakatlaringiz zoya ketmaydi. Hammasi joy-joyida ketadi. Endi bu yildan ko'zlangan daromadingiz qancha bo'ladi misol uchun? Va xudo xolasa nasib bo'lsa mana o'tgan yili 4-5 millionlar atrofida daromad qildik. Bu yil nasib bo'lsa xudo xolasa shu 9-10 millionni ko'zlab turibsiz. Yaxshi, bu ya'ni oilangizga qo'shimcha daromad hisoblanadi. Sizga yana bir savol bilan yuzlanmoqchi edim. Ya'ni misol uchun bekor yurgan yoki uyda ishsiz bo'lgan insonlarimizga, ya'ni O'zbekiston fuqarolariga sizni tavsiyalaringiz qanday tavsiya bergan bo'lar edi? Men shu bekor yurgan aka-ukalarimizga shunday tavsiya qilardimki, agar hovlilari bo'lsa, hovlilariga mana shunday bekor qo'ymasdan, birov bor teplitsa qilib turib pomidor bodring eksa bo'ladi. Bir xillar bor limon egadi, yana bir xillar bor har xil mahsulotlar ekib, shundan foydalanadi. Shuning uchun shu o'sha bekor yurgan aka-ukalarimizga aytmoqchimanki, shu hovlingiz bo'lsa, hovlingizni bo'sh qo'ymang. Kerakli narsalarni egib, oilangiz uchun foyda keltiring demoqchiman. O'zbekiston Respublikasining Agrobank filiallaridan yoki viloyat bo'limlaridan siz ham kredit olib, bemalol ushbu turdagi yoki boshqa turdagi tbilisilarni yoki boshqa mahsulotlarni yetishtirib chiqarish uchun siz bemalol kredit olib ham shunday tbilisilarni qurib foyda olishingiz mumkin va o'z oilangizga qo'shimcha daromad qilishingiz ham mumkin. Ushbu insonimiz mana o'z oilalariga daromad qilyapti ekan va sizga omad tilaymiz. Bu yildan keyin ham ko'plab ya'ni ko'proq daromad olishingizni istab qolar edik va Bekblogs kanaliga gaplaringiz misol uchun yo'llamoqchi bo'lgan so'zlaringizni aytsangiz. Men bu Bekblog kanallariga minnatdorchilik bildiraman. Mana shunchalik bizni hurmat qilib kelib, mana bizni sharoitlarimizni ko'rib, bizlarni gaplarimizni yana boshqa bir tadbirkorlarga yetkazib turganliklari uchun o'shularga o'zimni kattadan-katta minnatdorchiligimni bildiraman.
bu kişilerge rahmat aytaman. Hamisha kanallarınızda baraka bo'lishini xohlayman. Rahmat. Rahmat. Salomat bo'ling.